Captiva'ni bir ko'rganda deydigan qilib qo'yishdi. Ko'rsatib o'taylik do'stlar, ishqozlar bo'lsa marhamat. 8500 kami bor kelishaveramiz. Kraskasi tozamidi? Kraska toza, bo'ldi, bilinib turibdi. Benzinde yurgan. Ana bo'lmasam 2013 10000 dollarga minib ketaveringlar. Akani o'zim ko'ndirib qo'ydim. Generalligiga ko'ndirib qo'ydik-a? Muammosi yo'q. Odam o'ziga xizmat qilgan xolos bir elga. Bozorlik ham tashlamagan. 15000 dollar kami bor. Kelishaveramiz. Eng qizig'i 3 ta 5 nomerlarni qadaganmiz. Generalni beraveramizmi? Aka, mashinani sotamiz, ketamiz. Qanchaga ketamiz, aka? Naqdga qanchaga berasizlar? Naqdga aka sizga 14950 ga beraman. Ya, kapingiz bormi, tushing. Siz kimga do'stsiz siz? Dada qalay sizdi? Charchamangdi. Ey, gap yo'q. Isming nima? Yahyo xon. Az son Namangan avtomobil bozorida Malibu Captiva qurib ketganmi deb haligi bir ko'ngli turib kommentariy yozadigan vakillarimiz bor. Mana shu insonlar talablari uchun Malibu Captiva avtomobilini xo'rozlarning videosini ko'rib qo'ydik. So'radinglar, endi videoni ham ko'rib qo'yinglar ajoyib. Xudo xohlasa kirib ko'rsangiz ham bo'ldi, hammasini video tushunkiga cho'tkib qo'yganmiz. Sizlardan faqat aytaman, like, podpiska bo'ldi. Boshqa narsa so'ramaymiz. Kobul so'ragan akalarimizga ham, Captiva so'ragan akalarimizga ham Nexia 3 hammasini video tushunkiga aralashtirib tushirib qo'yganmiz. Sizlar bilan sizlar bilan o'rganib qolishdi. Barchangizga qo'llab-quvvatlagan eningizga kattakon rahmat. Video ro'yingizni boshladik, xayr salomat. Sof savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Uylangan erkaklar bel quvvatini 2 soatgacha oshiradigan, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar eng arzon narxda. Stavka adresgacha. Akavoylar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kommentariyadagilarimiz so'rashardi ukam. Captiva bilan qulayroqdan ko'rsating deb. Xudo xohlasa mana Captiva qatorida do'stlar so'ralgan avtomashinalarni ko'rsatish uchun shu o'tib keldim. Bir qator ko'rsatib o'taylik. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi, ko'rayotgan bo'lsangiz, 3-chi poyezd avtomobil. Kraskasichi? Kraskasi. 7 nomer bor. Orqa krilosi. Xo'p, bitta orqa krilosida mana shu o'ng tomondami? Bo'ldi, chap tarafida mana shu kirlovdi. Xo'p. Ha, mana shundayga, mana shu do'stlar, mana shu 20 sent emas, 15 sent joyda, mana shunday joyda. Pitnos bor, qolgan tomoni toza. Bo'ldi, gap yo'q. Pulini nechta pul atamiz buni? 11.5 ming dollar kami bor. Ha, yana 4 ta zapas baloni bor, beramiz. Muammosi yo'q. 18 dyumlik yumshoq diska bo'ldi, yangi qurib bo'lgan avtomashinaga. Xo'p. 2 ta 100 talik 4-chi paketlik gazlari bor. Ichki salonlarning ko'rinishi, o'xot, chexollarni chiroyligidan qadaganmiz avtomashinaga. Avtomat korobka avtomashina, sidina bigliflarimiz, Pioneer magnitofonlarni qo'yib, chiroyli qilib bo'lgan. Luklarni ham ko'rsating deyshadi, marhamat. Yurganimni hozir ko'rsataman akajonlar. Xo'p. 179 ming kilometr yurgan avtomobil. Hoppali. Oyoqdagiga manaqa 3D formatdagi bo'lg'ilar tashlangan. Xo'p. 11.5 dedingmi? 11.5 ming kami bor. Kelishaveramiz do'stlar. Xudo xolasa dokumentdan muammosi bo'lmaydi, kelishamiz, ha? Xo'p. Ha, ochib qo'ying. Hoppali. Katta motordan sizlar ko'rayotgan bo'lsangiz, 4-chi paketlikni metallari bor. Gap yo'q. Konditsioner, akkumulyatorlari, mana podravniklarimiz hammasi yaxshi. Motorda rasxodlarichi? Yo'q. Motorda rasxodi yo'q. Xo'p. Kelishamiz narxini. Kelishamiz, barter ham bor. Barter ham? Devo. Devoga kelishaveramiz. Aha, telefon raqamimiz necha edi? 93 944 44 42. Kelishamiz, hozir bu yoqdan gazini ko'rsatib qo'yaychi. O'xot, 3 ta Cobalt qarayni. Fash qo'rishibdi-ku akalar. Ha, 2 ta 100 talik o'xot Capron bolanimiz bor. Qancha yuradi bu bilan? 400. Ey, gap yo'q. Bo'ldi, telefon raqamini aytdik, kelishaveramiz. Devo avtomobillarga Nexia 2 Pack 2 kilogram. Yo'q,
Gentra Cobalt'lagi kelishamiz. Xo'p, telefon qilinglar yana kelishaverasizlar. Aka o'yla, kommentariyada Cobalt so'ragan akalarimizga mana marhamat ko'rsatib o'tamiz. Avtomashina 2015-midi? 2015-yilda ishlab chiqarilgan Polnistli navrotlarni qilib bo'lgan ko'rayotgan bo'lsini. Orqasiga banan farali qo'yilgan ko'rayotgan bo'lsini. I ustiga kolonkalar ham bor, ko'rdim zo'r. Diskani qaranglar. 15 dyumlik kumxo yumshoq diska bo'lib qo'yilgan. Eng toza bo'lib do'stlar ko'rayotgan bo'lsini. Shunqa bo'lgan avtomashina. Kurgovoy tonirov ko'rilgan ko'rayotgan bo'lsini. Kraskasichi? Krilloda bor, oldi krilloda kraskasi bor, qolgan tomoni toza. Pulni qancha aytamiz? 8500. 8500 kami bor kelishaveramiz. Oho, gap yo'q. U o'zingiz nomingizdami? Generallik bo'ladimi, bo'lmaydimi, okey? Generallik qilib beramiz, muammosi yo'q. 3 ta nomer bilan generallik bo'laveradi. Voy, aka, pastlab turaylik. Tonirovkaga ruxsatnomalari bor. Oho, ichki salonlarning ko'rinishi tablo tuning bo'lgan 85 000 km turgan avtomashina. Magnitofonni o'rnatilgan, mexanik korobka i bar. Video registrator, tapedagi chexolni qo'llagan ko'rayotgan bo'lsangiz, oyoq podsvetkalarimiz bor. Bagajni ochib qo'yilik. Shunqa polni bo'lgan avtomashinada. Xo'p. Aka qandaysiz charchamasdan? Hamnaqangi to'rlik oblisovkalar qo'yilgan. Generalligi ko'ndirib qo'ydik-a, muammosi yo'q. Hoppali. Panama motorlari, 3-chi pokolenya gaz i ABS tizimi, kondisioner hammasi bor. Motorni zo'r sastyanasi. Oho, oma gap yo'q. Letni farali ko'rayotgan bo'lsangiz, chatga qilib bo'lgan, svetlar yoqilgan avtomashinaga gap yo'q. Xo'p, Captiva chiqib o'tish kerak menimcha. Qiziqqanlar bormi do'stlar? Marhamat, pulni ham yo'lida aytishdi, kelishaveramiz. Bagajchi. Sotilibdimi ki? Hop, Kenworth, ustidagi kolonkalar bor, 90 tali metallar bor, hammasi yaxshi. Yop ko'rdik, kelishaveramiz. Oka, telefon raqamingiz necha edi? 99. 99lik. Qaraveraveray. 998. 97. 58, ha? Telefon qilinglar O'zbekiston vaqti bilan. Xudo xolsa kechga chiqadi, oka. Uzoq emas. 1-2 oyga pul yetmay alaga variantga chiqadi, oka. Varianti yo'q, ha? Bo'ldi, tamam. Generalligi ko'ndirib qo'ydik. Telefon qilaverasizlar. Muammosi yo'q. Aka o'yla, kommentariyada bitta akamiz bordilar. Arslon, bu Namangan mashina bozorida Malibu qurib qolganmi deb. Yo'q, qurib qolmagan, lekin anaqangi sifatlilari kamda. Shuning uchun ko'rsatib o'tamiz. 2013-ga 2015 avtomashina ko'rsatib o'tamiz, lekin menimcha kraskasi yo'q go'sh qilyapti. Akaga telefon qilib qoldi, ungacha bir qator ko'rsatib turaman. Xo'p, yumshoq diska bo'lib qo'yilgan, ichilik 18lik yumshoq diska bo'lib. Kurgovoy tonirovka ko'rilgan avtomashinaga do'stlar ko'rayotgan bo'lsangiz, Malibu 3-chi paysa avtomat korobkasi. 01 nomerda, xudo xolosa, dokumentdan muammosi yo'q, chiqazib berishadi. Mana, tonirovkaga ruxsatnomalarimiz bor. Xo'p, muhimi yilini bilib oldik. Mana ichki salonlarni ko'rinishi. Ko'rishimiz mumkin, Malibu o'zini roli 135 000 yurgan avtomashina, avtomat korobka. Mana bu barini o'zingiz bilasizlar, akalar. Xo'p, ali, sidinerlik rovkalarimiz, abgrif hammasi bor. Gap yo'q, rejimlari ham hammasi zo'r. Birinchi, ikkinchi, uchinchi. Aha, gap yo'q. Yurganini ko'rsatdim. Salonlar. Kujinni sidinerlik ko'ryapmiz. Motor, gap yo'q. Hammasi yaxshi. Kraskasi tozamidi? Kraska toza, bo'ldi, bilinib turibdi. Benzinda yurgan. Ana bo'lmasam, pulni qancha aytamiz? 14 000 kami bor. Kelishadigan joylari ham bor, kelishaveramiz. Xo'p, ali. Ochilishlarini qaranglar, voy, zo'r. Xo'p, zapas bolon, aytdim. Hammasi yaxshi. Xo'p. Narxini kelishaveramiz, aka o'yla. 13 000 kami bor dedilar, bo'ldi. Menga ham kecha bir chaqda bilardi. Motorni menimcha ochdimmi? Yo, ochdim, bo'ldi. Bo'ldi, ochganman. Benzinda yurgan avtomashina, motorni ko'ringlar, sastyanasi o'sha salondan qanday chiqqan bo'lsa, ana shunday turibdi ko'rayotgan bo'lsangiz.
Hop, avtomat korobka avtomashina ko'rsatdik. Choklar ham hammasi. Hop, qancha baho berishdi? 12,5 mingga bermadingiz. Tepasida kelishaveramizmi? 12,5 ming tepasida kelishaveramiz. Tonirovkaga ruxsatnomalar hammasi bor. Telefon raqamingiz nechchi edi? 93lik. 10-10. Bo'ldi. 93lik 190-10-10. Telefon qilaveramiz, kelishaveramiz. 10 ming berganga 1-2 oyga variantga. Bo'l, kelishaveramiz. Mana 2013 10 ming dollarga minib ketaveringlar. Akani o'zim ko'ndirib qo'ydim. 2 oyda qolganini beraverasizlar. Bo'ldi. Qaysi mashina? Qaysi edi? Mustang mi? Ha, 50 ming dedi. Ha, dahshat. X5 avtomobilni egasi do'stlar. Bunga ham telefon qilaversa kelishaveringlar. X5 ham akadan bo'ladi, telefon qilsanglar. Yo'q bo'lsa, ikki o'zini ham olib ketaveringlar. Captiva'ni bir ko'rganda dediyon qilib qo'yishdi. Ko'rsatib o'taylik do'stlar. Ishqozlar bo'lsa marhamat. 2018 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil ko'rayotgan bo'lsangiz, yurgani ham hech qancha emas. Qancha dediz yurgan? 21 ming kilometr yurgan. Esitta avtomobili do'stlar 2018 yildan to'xtagan, o'rniga qanaqa yangichilar chiqishni boshladi. Kraska toza. Kraska toza. Pulini qancha aytamiz buni? 24 ming kami bor. Ana yo'li tartilar do'stlar. Eng qizig'i 20 dyumlik Vossen diskani vabshe ajinasini qo'yilgan. Endi yondan ham ko'rsataylik, gap yo'q. Xo'p, 22 mi? Aka qo'shingizchi, 22 dyumlik ekan. Bir qo'shiq qolimdan kechiring adashim men do'stlar. Matiz puli bo'ladi. Mana ichki savollarni ko'rinishi. Diskasini o'ziga bitta matizni minib ketaverar ekan sizlarni. İçki salonlarının görünüşü, ama gap yok. Kujin'in istediğine panoramaları, kulotumuz kalması yaşlı. Aha, hazır. Avtomat korobka, sedin abigrif, ruşnoy, kalması yaşlı, audio sistemi, kalması zor. Menge telefon kiyotu, lekin kurtarmayayım ha. O zor da bana. Gülemse olayım ben de. Sasyanası, cüdeyem, ideal halatı, minyeliyem o şeyleri. Hı hı. Ana gap yok. Hala kırılgan, çizilgan coyları yok. Şifkeler yam hamasi gap yok. Mana tepa qismlarini ham ko'raylik, bo'ldi. Yo'q, o'rinchi 24000 odam muziga xizmat qilgan xolos bir elga. Ha. Bozorlik ham tashlamagan. Tushunarli. Akani taniysizlar, o'zlarini minib yurgan shaxsiy avtomobillari do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa marhamat, kelishaveramiz. Obbo. Variant ham gaplashaveramiz. 15 ming puli borga yaqin variant olib beraman. Tamom. 2018 15 ming dollarga beraveramiz. Uyog'ini variantdan chiqazib beraveramiz, ha. Telefon qilsanglar to'liq padronli. Realni xaridorlik qilinglar. Xo'p, gap yo'q. Sastyanasiga gap yo'q, ha. Xo'p, bo'ldi. Mana buni qaranglar. Sastyanasi вообще tinuv do'stlar ko'rayotgan bo'lsanglar. Dis sistemalar, konditsionerlar bor, padronliklarichi dahshat, ha. Mana hoppale. Yop qo'yurdik. Kelishaveramiz. Telefon raqamimiz nechchi edi? Izatlo aka. 91lik. 355. Ha, 355 4 3. 91lik telefon qilib narxdan kelishaverasizlar. Voy, hurmatli obunachilar. Hadeb, anaqa minavermanglar, jem. Manaqa ladalarga ham bir qiziq qilib o'ylab ko'rsatib o'taylik. Sifatiz o'zi bahosini beringlar bu avtomashinaga. Biladi, gap yo'q. 2020 yilda ishlab chiqarilgan X-Track Cross avtomobilidan ko'rsatib o'tamiz. Qiziqqanlar bo'lsa marhamat, lekin tracker bilan bemalol tepib yuradi avtomashina. O'zimga ham qiziqib turmadi, xolos mana shunaqasidan olishga. 2020 hojam bu. 2020 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil 7-yil. 7-yil. Tug'ilganingizni beraman shuni. Zo'r qilasiz-ku, qimmatingiz chek yo'q. Oyligingiz yig'ib olmaydi. Gap yo'q, bo'ladi. Aka, pulini nechib aytamiz buni? Pulini. 15 ming dollar kami bor. Kelishaveramiz. Eng qizig'i 3-5 nomerlarni qadaganmiz, generalni beraveramizmi? Generalni prostoy nomer to'qib bersam generalni beraman-da, bunga generalni beraver, nomer pulini bersam beraveramiz. Ya, kelishilsa-da, masalan, 3-5 nomerga o'zincha berilsa kelishaveramiz. Bo'ladi. Xo'p, o'zini zavodsku, italyanskiy yumshoq diska balonlarda chiqadi avtomashina ko'rayotgan bo'lsangiz, gap yo'q. 20 kraska toza, bir qator ko'rsatib o'taman avtomashinaning orqalaridan ham. Sifatiga ham, lekin gap yo'q. Hoppale. Oma sizga yarashmayapti. Oke. Aka, mashinani sotamiz, ketamiz. Ha? Qanchaga ketamiz, aka? Naqdga qanchaga berasizlar? Naqdga aka sizga
14,952 verəm. Ya, kəpiniz bom çün. Siz kimə dözsüzsüz? Oğlum, bunaq olmaz. Fatus. Ən qızığı avtomaşinada klimat kontrol, kruz kontrol, hamısı yaxşı. Faqat mexanik korobka avtomobil. Uzbekistan navigator kiritilgan monitorga, sizin navigatorlarımız var, sportivniy rejimləri var. Hamma joyları zor. Lekin tushungan tushunadi bunu, barakus. Fatus. Tushungan tushunadi. Ishlarini aytdim, aka savas qildingiz. Ya, italyanski deb o'tdim. Italyanski, aka o'zingiz ochib qo'ying. Xovali. 1.8lik ha bu. Avtomashinada motor 2 xil, 1.8 obyomligi bor, i 1.6 obyomligi ham bor, do'stlar. Xovali, lux konditsioner, ABS tizimlar hammasi bor, o'sha avtomobili. Ming bor uzr. Kelishaveramiz, narxini aytdik. Benzinda ham unaqa katta orasi qilmaydi. Dalni yo'lga 8ta. 8 teçer. Şehir içlerinde 10 teçiş mümkün. Video kameraları, haması yakışı. Hoppale. Bana bagajlar ya. Kengine. Benim ol 90 talik metan gaz sonfi kısık. Bulan. Turun içi paketini. Buldu. Yok koyurduk. Hadi dinle. Abonatçılar uzunumuzda şuna kastan kursayı buladı mı? Yaraşı orada. Hop. Parktronik sensörlerimiz haması bor. Yakışı. Kilish o'ramiz. Akkaga telefon kelib qoldi. Telefon raqamingizni aytaveringchi. 99lik 975 3987. Telefon qilaveringlar, narxidan yana kelishtirib berishaveradi. Bo'ldi. Bozorni bersin aka. Mana taksi chakalarimiz yurishdi bizlar. Charchamasdan tinchmisiz aka, qalay? Nimaga? Assalomu alaykum hammaga. Aha. Rossiyadagilarga assalomu alaykum. Gap yo'q, joning zamonmisan. Lekin lakasrab qo'ygan aka. Tugab qolmasin. Senjaning sog' bo'lsin aka, gaplashamiz. Xo'p, rahmat. Xo'p do'stlar, mana qulayroq Lacetti so'ragan akalarimizga ko'rsatib o'taylik. Yilini nechchi edi buni? 2012-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina, malvushni svetda ko'rayotgan bo'lsangiz, paysasi 2 bo'lsa kerak aka, menimcha. Bo'ldi. 1-2 qilingan. 1-2 qilinganmi? Aha, bo'ldi. Kaskasichi? Orqa bagajda ozgina bor. Xo'p, bitta orqa bagajda o'zincha kraskasi bor. 270 ming yurgan. Yo'llarda yo'q, ha? Bo'ldi. 270 ming yurgan avtomashina. Xo'p, generalni dokument bo'ladi, ha? Bo'ladi. Generalni dokument bo'ladi, muammosi yo'q. Xo'p, bolalarimiz yaxshi, yangi bolalar ko'rayapsiz. Hozir. Hozir o'taman aka. Ichki salonlarning ko'rinishi, orqasi oldi. Lelovim poliglə bolğan sidinada, lakin chexolə çolışdı akələr. Mexanik korobka, emulyator, magnitofon i korelik çəkəcəllə yurğanını. 1 minut. 275 min kilometr yurğan avtomaşını. Obbo. Ho. Qani. Pulunu qança atamız? Pulunu 6800 ozgina kam bor. 6800 ozincha kami bor. Bo'ldi, gap yo'q. Qancha bir 62-63 berishdimi? Berishdi, ha, bermadi. Bermadingizmi? Xo'p. Metan, yuztalik, zapas balonlarimiz tushmagan. Pollari yaxshi ekan, ha? Suvarka, puvarka tegmagan. Yo'q. Xo'p. Bering telefon raqamingizni. 91lik. 91lik. 359. 359. 99. 99. 19. 19 telefon qilsangiz. Zayniddin ismi. Mana, okeyni ham ko'rsatib qo'yaman. Zayniddin okeyga telefon qilsangiz. Bemalol. Pastyanni telefon raqamlari ishlaydi, hech xijolat qilmasdan. Telefon qilaveramiz avtomashinaga. Xo'p, qani motori ko'rsatib qo'yaychi. Xo'p, ali, oho, 1.8 tiniq ekan, ha? Rasxati yo'q menimcha. Gidravlika, Atlon takil motorlari, mana buni qaranglar. ABS tizimi, konditsioner hammasi yaxshi. Medigar pult, 3-chi paketli gaz, yop qo'yavering, bo'ldi. Narxini aytdik, kelishaveramiz. Xo'p, bozorni bersin. Xo'p, bo'ldi.